Salom hammaga. Meni ismim Boyir Hamidjon. Men va biz endi HTML darslarini boshlaymiz. Xo'p, biz birinchi dars boshlashdan oldin bizga zarur ilovalar kerak bo'ladi. Google ekranimizda keyin Visual Studio Code deb yozamiz. Ya'ni bu kod yozishimiz uchun veb-saytlarda yasashimiz uchun kerak bo'ladi. Birinchida jiddiy sekin. Hop, ko'rsatyapmizlar. Windows uchun yuklab olish va o'zbekcha tarjima qilyapti. Inglizcha qilamiz. Bu yerda download for Windows, ya'ni Windows uchun yuklab olish. Buni bosishlarda, keyin mana shu yuklanishi kerak. Mana bu yerda chiqyapti. 176 megabit yuklab olgandan keyin ochasizlarda o'rnatasizlar. Menda bor, shuning uchun yaratyapmiz. Xo'p, sizlar bilan HTML nimaligini tushunaylik birinchi. Dars boshlashdan oldin. Xo'p, HTML deb yozamiz. HTML bitta misollar bormikan? Misolni hozir deb yozamiz. Mana bu yerda chiqyapti. Ko'rayotgan bo'lsak, mana HTML bu veb-saytni skeleti, suyagi. CSS ya'ni bu dizayn berish, ranglar dizaynlash, shakl, animatsiya boshqa narsalar bersangiz bo'ladi. JavaScript bu o'sha ma'lum bir buyumni harakatlantirish, ishlatish, funksiya yozish shunaqa. Hop, birinchi o'rinda HTML kerak bo'ladi. HTMLsiz veb-sayt bo'lmaydi. Hop, bundan chiqamiz. Endi bu yerda biz bitta papka ochishimiz kerak. Bu yerdan bir folder qilib ochsa ham bo'ladi. Fayl HTML darslari yozsa ham bo'ladi yokida Ctrl+Shift+N qilib ochsak ham bo'ladi. Bitta fayl qilib yo'li ham bor. Tashlaymiz, ochib oldim. Hop, yig'lamizda buni bosib turib mishkani o'ng tugmasini ustiga bosamiz. Keyin bu yerda Open in terminal, ya'ni terminalda ochish deyamiz va bu yerda Excel HTML darslari papkasini endi mana Visual Studio Code yuklab olgan bo'lsalaring, menda bor. Shuning uchun mana uni ochamiz. Buning uchun kod deyimizni joylashib turib nima qilamiz? Enter bosamiz. Bosib yuboramiz. Mana endi ochildi. Bemalol ishlasak. Hop. Papka ochamiz hammadan. Ikki birinchi fayl ochib olishimiz kerak. Ichiga papka bir qilamizda dars qilib qo'yamiz. Keyin bu papkani ichiga index va emailni qaranglar. Index.html deyilgan. Ya'ni bu yerda indeksda yozish majburiy emas. Uni F2 qilib turib tahrirlaymiz. Masalan, HTML qilib ochsak ham bo'laveradi yokida bular farqi yo'q, lekin nuqtadan keyin nuqta yozish kerak. Yozib olgandan keyin HTML yozish majburiy. HTML ochish uchun masalan index ochamiz. Hop, bu yerda yana tashqari keyinchalik CSS basic ochsak ham bo'laveradi keyinchalik. Hozircha HTML ochib turib o'rganishimiz kerak bo'ladi. Hop. Bilamizki bu yerda masalan hozir sizlar shiftni bosib turib
-1da boshlaring kerak bo'ladi. Dokumentni unduv chiqadi. Chiqqandan keyin Enter bosularing. Tayyor kod yozib beriladi. Ya'ni bu unaqa Activate HTML, ya'ni HTML ichidagi bu til qaysi video ingliz deb boslang, inglizlarga ko'p. Hop, header ichida meta charakter, ya'ni bu yerda name ismlari dokument bu nimaga kerak bu? Birinchi buni natijani ko'rib olamiz birinchi. Ushlab turib qilsang ham bo'laveradi. Mana hech narsa yo'q. Dokument turibdi, to'g'rimi? Dokument nimaga kerak? Bu Mac-dagi, masalan, Mac-dagi dokument o'sha chiqib turibdi, ya'ni sarlavha veb-saytda. Keyin email deb yozib qo'yamiz. Saqlaymiz. Ctrl+S qilish majburiy. Bitta malol paydo bo'lib qolsa. Bitta refresh qilib olamiz. Mana HTML o'zgartirdi. Agar yozamiz mana. Bu mening birinchi veb yozamiz yoki ham bo'laveradi. Refresh qilamiz. Lekin sal nomi uzun qoldi. Mayli. Hop, endi nima qilamiz? Hop, bitta buni ochib tashlaymiz. Biz qilamiz yana. Ichiga yozib ko'ramiz, sarlavha yozamiz. Mana, ya'ni ekranga ma'lumot chiqaramiz. Masalan, salom dunyo deb yozib ko'ramiz. Ctrl bilan saqlaymiz. Keyin baqa o'tamiz. Ko'rayotganingizdek salom dunyo bo'lib chiqdi. Yaqinlashtirib ko'rsak. Hop, endi biz buni olib turamizda, endi bu noto'g'ri bu. Yozmaslik kerak aslida. Endi ochiluvchilar, yopiluvchilar ko'rib chiqamiz. Va birinchi H1da tashlamiz sizlar bilan, H1 tagi bilan. Bu, ya'ni ekranga katta va qalin matn chiqariladi. Tirilka bir deb turib enter boslang. Birinchiga o'shani yozamiz. Salom. Refresh qilib olamiz. Mana qora va qalin matn qilib chiqarib berdi katta. Ya'ni tagiga nimadir rasm qo'yish bo'yicha ham umuman hamma narsani tag bilan tagni ichiga yozish majburiy. Bo'lmaydi. Agar buni o'tkazsak, masalan, o'zgarish yo'q, error bermayapti. Lekin bu noto'g'ri. Ya'ni o'tkazsak ochilishi kerak. Bu H1 o'zi emas, faqat qolganlari ham bor. Yana H2 qanday o'cha turib nimaga bo'lib ketyapti deyotgan bo'lsangiz, men hozir bunday qilayotgan sababi ichida turgan bo'lsa, Ctrl'ni bosib turib, Ctrl+Enter bosyapti. Bosib turish. Davom etamiz. 4 H5 plus 6 qilib ochsa ham bo'ladi. Ham salom qilib ochamiz. Bu qo'lda yozib chiqmaydi. Belgilaymizda. Ctrl+ dumaloq S bo'ladi, S. Endi dumaloq S bosamiz. Ctrl bosib turib. B Ctrl. Natijani ko'ramiz. Refresh qilib olamiz. Ko'rgan bo'lsak, salom dunyo. H1, H2, H3, H4, H5, H6 bu.
H1 eng kattasi, H10 eng kichkinasi. Bu H1dan pastga tushgan bo'lsa, raqamlar almashadigan bo'lsa, bu nari ketadi. H1 eng kattasi hisoblanadi. Hop, yana bittadan ko'rib chiqamiz. Undan oldin mm, bittadan ko'rib buni buni olishimiz kerak birinchi. Ctrl A ni bosamiz. Plus A, keyin mas berganimizda Ctrl A qilgandan keyin Ctrl A ni bosib turib, plus X ni kerak. Mana. Keyin oladi, ya'ni buni Ctrl C kopiya qilsa, nusxalasa, bu Ctrl X bu buni olib o'shani o'ziga. Bir bosib enter bosamiz, tayyor narsani chiqarib olamiz. Aqlaymiz. Hop, body bor. Body ya'ni barcha ekranga chiqadigan boshqa ma'lumotlar ichiga yozilishi kerak. Bu nega yozilmayapti ekan? Title bu veb-saytni tepada sarlavhasi, bu tepaga yozilishi kerak, bu pastga yozilishi. Hop, mayda ko'rgan bo'lsalaring, menda icon bor, ya'ni bu icon deb nomlanadi. Bu nomlansa rasmni tushuntiradi. Rasmni tikkan bo'lsak, bu rasm sizlarda bo'lmasligi mumkin birinchida. Bo'lmaydi, agar tengi tortgan bo'lsalar. Mishkani o'ng tugmasini bosib turib, undan oldin mana bu yerda Open Live Server avtomatik brauzerni ochib beradi. Default brauzer unaqa bo'lgan bo'lsa, ya'ni default brauzer Chrome bo'lgan bo'lsa yoki Microsoft bo'lgan bo'lsa, o'shanda ochiladi. Hop, mana. O'ng tugmani bosamiz mishkani, Open Live Server qilamiz. Ochikmi? Ko'rgan bo'lsak, avtomatik ochib beradi. Avtomatik translate o'chirib qo'yamiz. Ko'rgan bo'lsak, yana ochib beradi. Kanchadagi hop, bularda bu ham bo'lmaydi. Qanday qilamiz sizlar? Extension bo'ladi. Fayl paketlarni kerak yuklab olsa bo'ladi. Birinchi qarish uchun mat icon ko'rgan bo'lsalaring, beradi. Masalan, menda install qilamiz. Bularda install bo'ladi. Install bosaman. Bo'lmadi. Installada ikkinchisi mana avtomatik brauzer ochib berish yanada chiqadi. Hop, live deb yozish kerak. Mana shuni bilan kerak bo'lgan olishim. Hop, bu yerda boya ko'rsatgandek uninstallni boshlatish, bu yerda install tugmasi bo'ladi, o'sha bilan bo'ladi. Fayl ichida yomon tugma boshlang, bu yerda chiqadi, Open Live Server bo'lib chiqadi. O'shani boshlang. Yana bitta tag o'tishimiz kerak. Bu PKga hisoblanadi. Bu tagni bunga salom qilib yozamiz. Natijada ko'ramiz. Ko'rgan bo'lsak, bu beshtadan katta ekan. Bu kichikroq matn chiqadi. Olib turib, Ctrl bo'lsa qiladida, ya'ni farq qilmaydi. Tagi ingichka matn chiqarib beradi. Kerak. Ya'ni bu to'liq nomi paragraf. Nomi. Hop, masalan, bugun darslarimiz agar darsda, ya'ni videoni tushunmagan bo'lsangiz, qaytadan ko'ring. Foyda bersa kerak. Boshida qiyin tuyulishi mumkin, keyinchalik oson bo'lib ketadi.
charchashimiz tushdi.